Ha hamma yig'ildi mi? Hoz to'rga to'r kontr bosamiz. Ichkarida sostav tayyor. Bo'ldi. Men o'ynamayman, o'zingiz o'ynaveringlar. Undan ko'ra uyimga ikkita issiq patir non ko'tarib kelsam, onam xursand bo'ladilar. Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom, bolajonlarim. Ona tinchlikmi? O'g'lim, bizga bitta qiz yoqgandi. Shunga uchrashuvga chiqib ko'rasanmi? Qiziqmi siz ona? Sizga yoqqan bo'lsa bo'ldi to'yda. Xo'p bo'ladi, onajon. Endi do'stim, maroq bo'lsa yangi mashinalar. Yaxshi kunlaganmi? Bu menga emas, adamga oldim. Men mashinada yursam u, adam avtobusda yursalar qanchalik adolatli bo'ladi, og'ayni? Kecha ishkala dahshati bo'ldi. Ular 3 kishi edi, men bir o'zim edim. Lotdan keldi, bitta til qorin urmoqchi edi. Olib qoldim mana qiz. Orqadan kel. Dur. Yo'q qiz tasharim barini. Shoharang mashina. Qaniydi, Abdulla Qahhor asarlarini ham mana shunaqa zavq shavq bilan gapirib berganingda. Ming afsus. Ua, salam, jonim. Buncha chiroyli bu ot-ku bu ot. Jonidan. Bu nimasi hikmatlar? Uyalmaysanmi? Axir atrofingdagi barchaga o'rnaksan-ku. Qiz bolani ot deysan. Senga nima bo'lyapti? Ya qisay. Oldimda hech kim yo'q-ku. O'zim olib borib qo'yaman-ku, gulim.